Gazdan, benzindan yaxshi, yaxshi emas mashina, chunki переливание bo'lyapti. Масло mashina, премиум, reklama, qarab turgan мощный mashina. Hozir bu muammosi oddiygina bu hozir ko'rsatib o'tamiz. Nimadan chiqib turganini olamiz. Bismillah. Elektr blokovni gaz o'tiryapti. Yaxshi zavod bo'lmasdan sababi buni benzinni ustidan gaz o'tirib qoladi, nasosini ustidan. Propusga yaxshi yurmay qoladi. Agar shunday muammo propanda muammo turolmasa, birinchi navbatda shu narsani tekshirsangizlar, ancha vaqt saqlaydi, saqlab qoladi. Yoki topolmasangiz bizlarga aytsangiz, xudo xohlasa, чётко qilib diagnostika qilib beramiz.